Chatoq bo'ladi, Sardorbek. Shunaqa. Kelinaveraman. Ustoz joylariga kelganmiz. Aynan baliqchidamiz. Ustoz baliq bilan mehmon qilyaptilar, Alloh rozi bo'lsin. Aynan hozir biza shuncha расход cho'tga qilgandan ko'ra Toshkentga qilganingiz yaxshi emasmidi? Men birinchisi, ikkinchisi bilan hamkorlik inshaalloh Toshkentda. Bo'ladi, inshaalloh. Просто bunaqa shart sharoitlar, man to'g'risini aytsam, Andijonda ko'rmadim, lekin bunaqa remontga keyin tepadigan ощущения lar u umuman boshqa narsada, aka. Rayonga bir yangilik qilaylik. Rayon ham bir shahar bilan hamnafas yashasin degan maqsadda shuni olib keldik, xolos. Alloh rozi bo'lsin, o'rtoqlar. Mani ye degan narsa bor-da. Salom. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin Shukron Family oilaviy o'sha restoranda barchalarni kutib qolamiz, lekin постоянно kelsak Andijonga shu yoqqa birinchi bo'lib kirib ketamiz, обязательно.